har bir musulmon qalb Masjidun Nabaviyga oshqadi. Masjidun Nabaviydagi eng diqqatga sazovor joy esa albatta Riyozul Jannadir. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda uyim va minbarim orasida jannat bog'laridan bir bog' bor. Minbarim esa Havza Kafsarim ustidadir, dedilar. Hozir sizlarga Ravzadagi asosiy ustunlar haqida ma'lumot beriladi. Bu diagramma Masjidun Nabaviyning muhim voqealari sodir bo'lgan ustunlarni ko'rsatadi. Mazkur ustunlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam davrlaridagi o'rinlarini saqlab qolgan. Birinchi, Hannana ustuni, yig'layotgan ustun. Bu ustun muhallaq ham deyiladi. Bu ustunlarning eng barakalisi bo'lib, bu joy Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning namoz o'qiydigan joylari edi. Bu ustun o'rnida bir paytlar xurmo daraxti o'sgan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam minbar kelishidan oldin xutba o'qiyotganda unga suyanib o'qir edilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam yangi minbar kelganda unda xutba o'qiganlarida daraxt shunchalar yig'ladiki, butun masjid undan chiqqan ovozni eshitdi. Masjiddagilar yig'lay boshladilar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam qo'llarini unga qo'yganlarida yig'idan to'xtadi. Keyinchalik daraxt qurigan va ko'milgan. 2. Sarir ustuni. Sarir uxlash joyini anglatadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bu yerda ham e'tikof o'tirar edilar. E'tikofda esa shu yerda uxlar edilar. Uxlashlari uchun bu yerga yog'ochdan yasalgan supa qo'yishardi. 3. Tavba ustuni. Mazkur ustun Abu Luboba nomi bilan ham mashhur. Abu Luboba roziyallohu anhu mashhur sahobalardan edilar. Xandaq jangida qilgan xatolari uchun o'zlarini kechira olmaydilar va o'zlarini ustunga bog'latib, qachonki Alloh taolo kechirsa, uning rasuli uni yechib olsa, keyin yechilishini aytadilar. Namoz vaqtlaridagina oila a'zolari yechib bog'lab qo'yishadi. Keyin kechirilishlari haqida oyat nozil bo'ladi. 4. Oyisha roziyallohu anhu ustuni. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam namozlarini shu yerda o'qirdilar va keyin Hannana ustuni degan joyga ko'chib o'tdilar. U Qur'a ustuni yoki Muhojirlar ustuni deb ham ataladi. Oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam dedilar: Bu masjidda shunday bir joy borki, agar odamlar uning muborakligini bilsalar, u yerda ko'p namoz o'qish uchun Qur'a tashlashar edi. Bu ustunga Oyisha onamiz ko'rsatganlari uchun ularning nomlari berilgan. 5. Ali roziyallohu anhu ustuni. Bu ustun Mahris nomi bilan ham mashhurdir, ya'ni himoya joyi. Ustavannah Mahris yoki Ustavannah Mahras yoki har sifatida ham tanilgan. Sahobalar shu joydan turib Rasululloh alayhi salomni himoya qilishgan. 6. Ufud ustuni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu joyda har xil qabilalar nomidan namoyandalar kelsalar, shu yerda o'tirar va shu yerda ular bilan uchrashar, ular bilan suhbatlashar va ularga islomni o'rgatar edilar. 7. Jabroil alayhissalom ustuni. Bu joy Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ziyorat qilish uchun kiradigan joylari edi. Hozir biz uni ko'ra olmaymiz. U Hujray Saodatning ichkarisida joylashgan. 8. Tahajjud ustuni. Bu joyga kechasi odamlar ketganlaridan keyin Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning tahajjud namozini o'qishlari uchun gilam yoyilgan joy edi. Hozirda bu kitob javoni bilan qoplangan.